prezidentimiz qurbon hayiti arafasida o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasining sobiq raisi muftiy marhum shayx ziyoviddinxon ibn eshon boboxon hamda o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasining sobiq raisi muftiy marhum shayx muhammad sodiq muhammad yusufni oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotladi marhum shayx ziyoviddinxon ibn eshon boboxonni oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni g'oyat murakkab tarixiy sharoitda faoliyat ko'rsatib mamlakatimiz va mintaqamizda islom madaniyati va ilm fanini rivojlantirish muqaddas dinimizning insonparvarlik mohiyati va ezgu g'oyalarini el yurtimizga bezavol yetkazish buyuk ulamo va mutafakkirlarimizning bebaho ilmiy merosini turli millatlar va elatlar orasida keng targ'ib etish borasidagi ko'p yillik ibratli faoliyati xalqaro miqyosda dinlar aro muloqotni yo'lga qo'yish o'zaro do'stlik va hamjihatlikni mustahkamlash jamiyatda ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash ishlariga qo'shgan ulkan hissasi diniy va dunyoviy bilimlarni puxta egallagan yetuk mutaxassislarni tayyorlash yosh avlodni ezgulik va ma'rifat ona vatanga muhabbat milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash yo'lidagi yuksak xizmatlari uchun o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasining sobiq raisi mufti, marhum shayx ziyoviddinxon ibn eshon boboxon oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev marhum shayx muhammad sodiq muhammad yusufni oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni o'zining serqirra faoliyati hamda beqiyos ilmiy ma'rifiy merosi bilan islomiy tafakkur va madaniyatni ravnaq toptirish muqaddas dinimizning ulug' insoniy g'oyalarini xalqimizga yetkazish mashhur ulamolarimizning bebaho asarlarini chuqur tadqiq etish turli mamlakat va o'lkalarda keng targ'ib qilish borasidagi ko'p yillik samarali mehnati xalqaro miqyosda dinlar aro muloqotni yo'lga qo'yish millat va elatlar o'rtasida hamjihatlik va ahillikni mustahkamlash jamiyat hayotida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashga qo'shgan ulkan hissasi diniy va dunyoviy bilimlarni puxta egallagan yetuk mutaxassislarni tayyorlash yosh avlodni ona vatanga muhabbat va sadoqat milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash yo'lidagi alohida xizmatlari uchun o'rta osiyo va qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasining sobiq raisi Mufti marhum shayx muhammad sodiq muhammad yusuf oliy darajali imom buxoriy ordeni bilan mukofotlansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev